Siz uchun qiziq kanalida mashhur va buyuk insonlardan hayotiy dono iqtiboslar. Coco Chanel siz uchun qiziq kanalida. Gabriel Bonheur Chanel, fransuz dizayneri va Chanel modalar uyining asoschisi. 20-asrda Yevropa modasiga sezilarli ta'sir ko'rsatgan ayol. Time jurnaliga 20-asrning 100 ta eng nufuzli odamlari ro'yxatiga kiritilgan moda olamidagi yagona odam. U yopishgan jaket va kichkina qora ko'ylakni ayollar modasiga kiritdi. Aksessuarlar orasida eng mashhurlari zanjirli sumka va katta bijuteriyadan birinchi navbatda broshka kameliya va sun'iy marvaridlar. Uning firmasidan ishlab chiqarilgan atir Chanel No. 5 20-asrning parfyumeriya bestsellerlariga aylandi. Parfyum bu ko'rinmas, ammo unutilmas beqiyos moda aksessuari. U ayolning tashqi ko'rinishini namoyon qiladi va u ketganda uni eslatishda davom etadi. Xunuk ayollar yo'q, dangasalar bor. Chanel moda emas, Chanel uslub. Agar siz chiroyli bo'lishni istasangiz, sochingizni yuving. Haqiqiy erkaklarni yetishmasligi g'alatiroq erkaklarga yopishib olish uchun sabab emas. Kosmetikadan foydalanmaydigan ayol o'ziga juda yuqori baho beradi. Alam qilganda o'zini tuta biladi, g'azablanganda tomosha ko'rsatmaydi. Ideal ayol shundaydir. Buyuk ishlarga qodir inson sevilishga mahkumdir. Ayol kishining qanchalik ishi yurishmasa, u shunchalik yaxshi ko'rinishi kerak. Go'zallik uchun g'amxo'rlik qilishni yurakdan va qalbdan boshlash kerak. Aks holda hech qanday kosmetika yordam bermaydi. Ayol kishi ikki narsaga qodir bo'lishi kerak. Hashamatli va ajablantiruvchi. Zargarlik ilmdir, go'zallik bu qurol, kamtarlik nafislikdir. Men haqimda nima deb o'ylashing menga qiziq emas. Men sen haqingda umuman o'ylamayman. Paradoks: erkak qanchalik ahmoq va omadsiz bo'lsa, uning ayolga nisbatan da'volari shunchalik ko'p. Imkon qadar ko'p pulga ega bo'lish uchun pul topish va saqlash men uchun emas. Pulda go'zallik yo'q, faqat qulaylik. Pul yaxshi xizmatkor, lekin u juda yomon xo'jayin. O'z irodangizning xo'jayini va vijdoningizning xizmatkori bo'ling. Ko'pincha mag'lubiyatning muqarrarligini bilmaganlar muvaffaqiyatga erishadilar. Taqdirda hech qanday sabab yo'qki, sababsiz begonalarni birlashtirish uchun. Ajoyib ko'rinish uchun yosh va chiroyli bo'lish shart emas. Moddiy masalalar bundan mustasno. Bizga maslahat emas, balki rozilik kerakdir.